Assalomu alaykum. Paraz, paraz. Не канает, o'g'il bolaga emas. Прям haqiqiy мужик bo'lardim. Но. Afsuski, men osmondagi oyim degan eding. Hammaga salom do'stlar. Bugun sizlar bilan ozgincha gaplashgim keldi. Make up qilamiz. Boshimdagini. O'tgan videoyimda sizlarga aytgandim, mana shu тоналка mni yallab ishlatyapman degandim va nihoyat men yangi тоналка sotib oldim. Biz oilada 5 kishimiz, hazillashdim. 3 ta farzandmiz. Akam, opam va man. Agarda xarakter bo'yicha gaplashadigan bo'lsak, xarakter 3 ta farzanddan ikkitasiga umuman berilmagan, ulardan qisib qolinib, manga beriladiganidan ana ikkitasini xarakterini ham manga berishganda, ularga ey desanglar ham bachkana tuyuladida. Akam 1999-yil SSSR paytida tug'ilganlar. Opam mustaqilligimizga erishganimizdan keyin 2002-yil tug'ilganlar. Oilamizda san'atkorlar umuman yo'q, lekin oyijonim san'atga juda ham qiziqqanlar. O'sha talant mana manga oyimdan yuqqan. Akam umuman internet olamidan yiroqda. O'zi oilam umuman rasmga tushishni yoqtirmaydi. Akamni ham o'zinglar agar ko'rgan bo'lsanglar, zo'rg'a zo'rg'a majburlab rasmga tushtiraman. Opam umuman yiroqdalar. Opam hamma mandan so'raydi. Sizga buncha chiroy qayerdan yuqqan, Dildora? Onajonim bo'ladilar. Mushugimiz kirdi. Bizani hattoki shunaqa maqtashmaydi. Vlog olaman deb oyimga aytdim-da, oyijon, maslahat qiladi, vlog olaman, Instagramga qo'yaman desam, yo'q, voy, iltimos, bizani aralashtirma, qo'yma, gapirma dedilar. Yo'q, oyi, это надо. Это интересно для моих подписчиков dedim. Keyin oyim deb qoldi. Doimgidek mani jinnicha odatim bu yangi тушь ni ham ochib, bunaqasini olib tashlab, yag'ir, irkitlab ishlatish bu. Tadam. Tadam. Вот. Oyimni ayajon deb chaqirishni xohlayman. Buvimni acha deb aytgim keladi. Biz toza toshkanlu bo'lganimiz uchun bizada unaqa ayajon, acha degan narsalar yo'q. Hozir и потом, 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 потом. Kamol. Biz haqida gapirmayapsiz deb, opam haqida nima gapirishni ham bilmayapman, я честно говорю. 3 yil oldin erga tekkanlar, tekkanlardan keyin chiqqan qiz chig'iriqdan nari. Kamol. Har bahor.